Hamıga salom. Siz nima gap TV kanaldasiz? Hozirgi dasturimizda mashina video registratoriga yozib olingan qiziqarli vaziyatlar va turli noxush hodisalarni ko'rsatamiz. Video rolik davomida oddiy e'tiborsizlik oqibatida sodir bo'lgan avariyalarni ham ko'rishingiz mumkin. Demak, boshladik. Moskva va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib olaman desangiz, sizlarga Lochin Trans firmasi o'z xizmatlarini taqdim qiladi. Xizmatlar Moskva-Toshkent, Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Xohlasangiz Lochin Trans firmasining yengil avtomobillarida, xohlasangiz avtobus va mikroavtobuslarda O'zbekistonga borib kelishingiz mumkin. Xizmatlar arzon, qulay va 100% ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Ух ты, ёпта! Охуеть! Блядь! Пиздец! Баран ёбаный! Ёб твою мать! Смотри! А чё? О, ёбнулся! Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь.
ничего нет. Красавчик. Телефон рекламной службы в Вологде. 528-505.
ёбнуться, нахуй. Блядь, дебил, ёбаный по голове! Сука!